Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Arendaga chiqaradigan stol stullarimiz mana tayyor bo'ldi. Bu 6 talik bo'ladi. 6 talik variantlar. Narxi 1 million 300 ming so'm. Xo'p, materiallar bilan tanishtirsak, mana bu xontaxtamiz yig'iladigan xontaxta bo'ladi. Mana pastki qismlari yig'iladi. Ustlariga lak sepilgan. Materiallari моющий material bo'ladi. Mana коричневый rangdagi. Trubalari 20 lik. Xo'p, bir стенка qalinlikdagi. Bular to'y va marosimlarga chiqariladigan, prokatga chiqadigan stol stullarimiz. Mana bu yerda mashinalarga olib ketishga qulay. Labolarga ham olib ketishga juda qulay, yengil mashinalarga mana shunaqa yerdan tepagacha 10 tagacha taxlanadi. Naryoqda ham xontaxtalarimiz bor. Kimga shunaqa stol stullarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Nomer qoldiramiz, nomerlarga telefon qilsanglar, sizlarga ham chiroyli narxda tayyorlab beramiz. Bundan tashqari bizada boshqa variantdagi stol stullarimiz ham bor. Mana naryoqda ham bor, har xilidan. Xullas, temirdan bo'ladigan qanaqa stol stullar sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, xohlagan variantda tayyorlab beraveramiz. Endi manzillarimizni ham eslatib o'tamiz. Manzillarimiz Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahri, aeroport yo'lida. Kelmoqchi bo'ladigan mijozlarimiz bo'lsa, bitta o'sha hozir raqamlarga qoldiramiz. O'sha raqamlarga telefon qilsanglar, sizlarga lokatsiya tayyorlab beramiz to'liq. Xo'p, доставка larini ham kelishamiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.